Yangiqo'rg'onda endilikda juda ham katta yangilik. Ko'rib turgan apparatingni yerni tagidan olib o'tish mumkin bo'lgan jamiki, ya'ni shlanka deysizlarmi, suv deysizlarmi, kanalizatsiya bormi, farqi yo'q. 1 kilometr naridan hech qanaqa binolarga shikast yetkazmasdan, yo'l infratuzilmasiga shikast yetkazmasdan yerni tagidan, ya'ni 7 metr, 8 metr pastdan har qanaqa yo'l ochib berish uchun mo'ljallangan apparat. Bu apparatimiz shunaqangi sehrgar apparat ekan. Xullas, ko'rib turgan apparating orqali yer ostidan olib o'tish mumkin bo'lgan 20 millimetrdan boshlab 500 millimetrgacha bo'lgan kenglikdagi gaz quvuri bormi, suv quvurimi yokida kanalizatsiyami, tokmi, farqi yo'q. Shu narsani, ya'ni uklon shaklida, tekis shaklda yoki pastdan tepaga qaratib turib ham xuddi shu panel orqali boshqarishar ekan. Qolaversa, dazmol, ya'ni o'zimiz santexnikada ishlatadigan kichkina dazmol, katta dazmol bor ekan. Ya'ni shu shlanka ulab berish xizmati, ya'ni 500 millimetrgacha bo'lgan barcha turdagi shlankasi bormi, trubasi bormi ulab berishadi. Qolaversa, hozirgi vaqtda Qo'rg'onto'lik tadbirkorlar olib kelishgan va shuni sinov jarayonidamiz. Hozir sinovdan yaxshi o'tdi. Ishlarga garantiya berishadi. Garantiya berishdan sababi, ya'ni o'sha yer ostidan olib o'tganingizda yo'lni, misol uchun, yangi asfalt qilganmiz, yangi burchatga bosganmiz, shu burchatga ezilib qolmaydi. Buni sababi bu suv orqali emas, quruq o'zi ishlar ekan. Bu degani keyinchalik cho'kish kuzatilmaydi. Hozir shu xonadondan o'sha 72 metr naridagi xonadonga suv tortilyapti. Xuddi shu jarayonni ustiga keldik va shu haqida ham qisqacha video qilib beramiz. Biz boshladik. Apparatlar o'zi bo'ldi. Mana hozir ish jarayoni boshlandi. Hozir ko'rib turgan ish jarayonida xuddi shu joydan, ya'ni shu artizandan birdaniga 32 shankadan ikkitasini tortishyapti. Bu degani ikkita xonadonga прямой suv tortishyapti. Aka, boshdan tortavering. Tushundim. Ko'rib turganingizda ish juda ham oson ketadi. Ya'ni 72 metr masofaga 32 shlankadan bir emas, ikkita shlankadan shunaqa osonlik bilan tortishyapti. Ko'rib turgan artizanning orqali hozir xonadonning ichiga suv kiryapti. Agar kimga shunaqa xizmati kerak bo'lsa, bemalol